ketinim davriga yerlar dam olsin, qor yomg'irdan singib-singib toyib ichib olsin degan ma'noda mana bu issiqxonamiz ustini ochib qo'yuvdik. Bugun 23 yanvar va sekin-astalik bilan bahorgi ekinga tayyorgarlik ko'rish maqsadida issiqxonalarimiz ustini yopib boshladik. Mana shu tarzda bir 20 kun turadi yerlar va yer sergib qoladi. Undan keyin yerga ishlov berib boshlaymiz. Hozir kun biroz sovuq bo'lganligi uchun kuzda ochib qo'ygan plyonkamiz biroz kirishib qopti va joyiga kelmayapti ko'p joy. Mana bunaqangi qistiradigan qistirgichlarga kelmayapti. Shunga bu tarafini yetgancha sal-sal ildirib chiqdik. Bu tarafni plyonkasi ancha kirishib ketganligi uchun mana bu biqinigacha kelmadi. Shu sababli kunlar sal iligandan keyin qaytadan yopishga urinib ko'ramiz tortib. Bahorgi ekinga tayyorgarlik ko'ryapmiz. Hozir mana ukam mata blok bilan yerni haydab chiqyapti. Kuzda bu yerni ag'darib chiqqandik qo'lda. Endi ekishdan oldin yana yumshatib olish uchun takror ishlov beryapmiz. Bu haydashdan ikkita asosiy maqsad bor. Birinchisi ekin ekishdan oldin yerni bir yumshatib olish. Ikkinchisi bo'lsa kuzda yerni ag'darayotgan paytda mana ohak tashlagandik yerga. Foydali bo'lsin deb o'sha butun tushib qolgan ohaklarni haydash orqali maydalab tashlaymiz hozir. Natijada ohaklarimiz maydalanib sal yoyilib ketadi, bir joyda qumoq bo'lib qolib ketmaydi. Biz hozir ekin ekishdan oldin issiqxonaning yon taraflariga termizini ilib chiqyapmiz. Termiz ham sovuq paytda 3-4 daraja sovuqni ushlashga yordam beradi. Termiz uchun ustunlarni orqa tarafidan plyonkani mana bu tarzda tortib chiqdik. Va bir chekkadan ilib chiqyapmiz. Termiz uchun eski tuski plyonkalar ham bo'laveradi, yangi bo'lishi shart emas. İliş masofasi taxminan 2 metr atrofida bo'lsa ham bo'ladi. Bizning holatimizda bu ikkita ustun oralig'ida bo'lyapti. Plyonkani ilish uchun avvalambor iladigan joy belgilanib oladi. Bu mana belgiladik. Keyin pastda 10 santimetrlik cho'p o'raladi, teshib olinadi. Mana tagi teshildi. Teshish joyidan ip o'tkazilib boylanadi. Ilgichga ilinadi. Issiqxonamizda mana bu ko'tarilgan yerlar o'rnida xandak kavladik va ichiga go'ng to'ldirib ko'mib chiqdik. Mana bu tarzda, mana xomaki shakli ko'rinishi ko'milganini. Bu esa tirma bilan ustidan tekislab, to'g'rilab chiqdik. Mana shu ishirilgan, ko'tarilgan joylar egat o'rni bo'ladi. Issiqxonani bu qismiga esa xandak kovlamadik, sababi uyimizda go'ng qolmadi ichini to'ldirishga. Shuning uchun shunchaki yerni yumshatib chiqib, egatlar o'rnini ko'tarib chiqamiz. Aslida imkon qadar bu ikkala issiqxonaga ham xandak kovlagan yaxshi bo'lardi, ammo go'ngimiz yetmagan uchun nachora bori bilan kifoyalanyapmiz. Egatlarimizni sekin-astalik bilan bodring ekinini ekishga tayyorlayapmiz. Biz bu yil egatlar ustidan mulcha tortmoqchimiz, ya'ni plyonka. Shu tufayli mulchan tagida tomchilatish tizimi qolsin deb avval tomchilatish shlanglarini tortib chiqdik. Shlang tortishdan oldin egatlarni o'rtasidan ariqlarni olib chiqdik. Aslida ariq qilmasa ham bo'lardi, ammo lekin biz zaxlab ketish holati bo'lsa yoki shunga o'xshagan holatlar bo'lsa, suv tezroq sergisin, ildiz bag'ri tezroq qizisin deb shu ariqlarni qilishni ma'qul ko'rdik. Shlanglar tortib bo'lgandan keyin biz ustidan mulcha tortamiz. Shu tufayli keyinchalik mulchani tagida shlanglar o'ynab ketib qolmasin, siljib ketmasin deb mana bunday cho'plar bilan shlanglarni tortib qo'yyapmiz. Ya'ni shlang uchidan mana bunaqangi kalta shlang kiydirib, ustidan cho'p tortib, keyin buni tiqib qo'yyapmiz yerga. Mana bu issiqxonalarimizga ko'tarma egat shaklida ekin ekishga yer tayyorladik. Egatlarning balandligi taxminan 25-30 santimetr bo'ldi. Bu yondashuvni yaxshi tarafi shundaki, yerni zaxlab ketish ehtimoli juda kam bo'ladi. Ya'ni arig'i chuqurligi hisobiga
yerdagi zax darrov pastga qarab ketadi-da, tomir zaxdan zararlanish ehtimoli ancha kam bo'ladi. Odatda bu usul yer zaxi tez ko'tariladigan joylarda qilinadi. Bizda yer zaxi bilan bog'liq muammolar yo'q, ammo yana ham bu yil shu usulni sinab ko'rmoqchimiz. Biz faqat tomchilatish sug'orish tizimi orqali sug'oramiz buni. Bizi holatimizda buni bitta kamchiligi bo'lishi mumkin, ya'ni ekinni suvga to'ydirish masalasi. Yer tez sergishi hisobiga tez-tez sug'orishga majbur bo'lamiz. Mulchalarimizni tortib boshladik. Mulcha tortish uchun egat boshlarini aniqcha qilib kovlab oldik. Endi mana bu plyonkani bu yoqqa bostiramiz. Mulchani bostirish ikki tarafdan bo'lyapti. Mana narigi tarafdan ukam bostirib, bu tarafdan men bostirib ketyapman. Shu tarzda taranglashtirib ketamiz. Naryoqda bir kishi tepadan tortib turibdi. Mana natijada mulchalab chiqyapmiz egatlarni. Biz ko'tarma egat qilganligimiz uchun 1.40 enidagi plyonka oldik. Agar oddiy egat bo'lganda 1 metr enidagi plyonka ham bo'lardi. 0.2 qalinlikdagi plyonkani ishlatyapmiz. Aslida mulchaga qora rangdagi maxsus mato ishlatilardi. Endi bizda bo'lsa qora plyonka bo'lsa yaxshi bo'lardi, ammo yo'qligi uchun majbur shu oddiysini ishlatyapmiz. Ko'tarma egat qilish jarayoni. Hozir egatlarni o'lchamini olib, ikki tarafga ishirib chiqyapmiz ko'tarib egatlarni. Mana bu egatlar ko'tarilib bo'lgan. Navbatdagi egatlarni mana ukam bilan ko'tarib chiqyapmiz. Bu yog'ini ukam chamalab olib ketyapti. Bu tarafdan esa men tortilgan ip qirrasidan olib ketyapman. Mana bu men qilib ketayotgan egat. Oxirida yana bitta egat qoldi. Yon tarafdan sal ishirsak bo'ldi. Shu tarzda ko'tarma egat qilinib ketiladi. Bugun bu issiqxonamizga shu limonlarni orasiga bulg'or qalampir ekmoqchimiz. Hozir ekish oldi, tayyorgarlik ishlarini amalga oshiryapmiz. Ayni paytda Yara firmasini shu 11-11-21 NPK o'g'iti bor. O'shani ekishdan oldin har bir chuqurchaga sop chiqyapmiz. Har bitta chuqurchaga bir bakbashka qopqog'idan sop chiqilyapti. To'g'risi ilgari hech bunaqa qilib ko'rmaganmiz. Faqat odamlar yaxshi natija beryapti deyishganiga bu yil bir sinovga shu o'g'itdan solyapmiz. Bu o'g'it granula ko'rinishda bo'lganligi uchun hozir ekin ekkandan keyin sekin erib boshlaydi va ildiz tomiri oladigan paytda yerga to'yinib olib va ekinni tez ildiz olib rivojlanishini ta'minlaydi. Bu yilgi ekin mavsumida hali ariqqa suv kelmaganligi uchun ertaga ekin ekishimizga ko'proq suv kerak bo'lyapti. Shunga 8 tonna suv olib keltirdik. Bu yil arig'imiz ichini beton qilgandik. Hozir mana shu beton qilganligimiz bizga ishimizga yarayapti. Hozir suvni jamlab turuvchi bir hovuz sifatida foydalanyapmiz. Mana arig'imizni ikki tarafini yopib, o'rtada hovuz hosil qildik. Mana bu yoqda suv yo'q. Endi suv navoda qochib ketish ehtimoli bo'lmasin deb, narigi arig'imizga ham o'tkazib qo'ymoqchimiz. Bu nasosimiz bilan esa bugun ekkan bulg'or qalampirimizga jon suvi beryapmiz. Suvdan unumli foydalanish uchun. Suvni yo'qotilish ehtimolini kamaytirish uchun mana kichkina arig'imizga ham suvni to'ldirib qo'yapmiz. Shuning uchun beton bo'lgan juda ma'qul ekan. Kecha kechgacha olib keltirgan 8 tonna suvimizni mana bu yerdan boshqa idishlarga va boshqa arig'imizga o'tkazdik. Chunki bu yerda qolsa ertalabgacha oqib ketish xavfi bor edi. Ozgina sizib-sizib oqib ketayotgandi. Olib keltirgan suvimiz bir qismi mana bu yerda. Ikkinchi qismi esa mana bu yerda. Bu yerdagi suv yaxshi turibdi, faqat bu tarafdagi suv biroz oqibdi shekilli, kamayib qolgan. Shunday favqulodda suv yo'qligi paytda mana beton ariqlarimiz bizga ancha yordam berdi. Endi bugun bu ariqda foydalanib mana bu issiqxonamizga bodring ekamiz. Vaqtinchalik yaratgan hovuzimizdan foydalanib ekin ekyapmiz. Ishlatgan suvimiz sathi kamayganligi uchun
Ama bu plyonkani ko'tarib ko'tarib, bir chekkaga yig'ib, suvni ko'tarib boryapmiz suv olish uchun. Shu orqali samarali foydalanamiz suvdan. Mana bu bodring ekish jarayonimiz. Bodring ekitganda nimaga diqqat qilish kerak? Mana stakanni olib, chuqurchani kovlanadi. Ko'chatni qo'yib, atrofi yopib qo'yiladi. E'tibor qilgan bo'lsangiz, bodring yon boshlatib ekilyapti. Bodring ekitganda ham ko'cha tayyorlangan tuproq ko'milmasdan shunday yon boshiga tuproq yig'iladi. Keyin buni yon boshlab ekyapmiz, sababi yon boshlaganda mana bu yerda chiqayotgan oq tomirlar tezroq tomirlashishiga yordam beradi tuproqqa ulashib. Odatda bodringni 4-5 asosiy pargi chiqqanda ekiladi. Lekin bu bodringlar bo'yiga juda uzaygani uchun hozir ekishga majburmiz. Bodringlarimizni ekib bo'ldik. Endi ustida tunnel qilib, plyonka yopib qo'ymoqchimiz. Bundan asosiy maqsad ko'chatlar tomir olib olguncha ustida mana bu tunnel shaklida plyonka yopib, soyaroq qilib turish va ildizini tezroq olishiga yordam berish. Yo'qsa, mana shaffof plyonka kun issig'ida ekinlarni soltib, ildiz olishini qiynab qo'yishi mumkin. Kechqurun esa qo'shimcha issiqlik vazifasini o'taydi bu tunnel. Ya'ni u ham bir 2-3 daraja issiqroq ushlashiga yordam beradi. Mana shu shaklda tunnel qilib yopib chiqyapmiz bodringlarimizni. Og'izlarini ham mana kechqurunga yopib qo'yamiz. Kunduzlari havo olsin deb 2-3 kun og'izlarini ochib turamiz. Keyinchalik to'liq ochamiz kunduzi. Bugun mulcha qilgan mana bu issiqxonalarimizga bodring ekmoqchimiz. Faqat ekishdan oldin mulchalarni teshib chiqish kerak ekiladigan o'rinlarni. Ko'chat ekiladigan joylar teshib chiqish uchun mana bunday moslama qildi otamiz. Bu ishlaydigan qismi. Pastki tarafiga 60 talik truba qo'yilgan. Mana bunday qilib 50 talik ustidan svarka qilingan. Yerni yaxshi kessin deb usti ozgina charxlangan. Mana. Hozir men metr olib keldim. Endi ko'chatlar ya'ni ekilayotganda 1 metrga 3 ta mo'ljallanish kerak. Mana bunday qilib chalsab botirib, chuqur botirmaymiz. Olmadda keyin tuprog'ini to'kib olamiz. Mana shu shaklda 1 metrga 3 tadan tushdi. To'xtating. Dehqonchilikni ham ancha-muncha o'ziga yarasha mushkulliklari bor. Ekinga suv berish uchun hozir mana dalani oqova suvlaridan olyapmiz, chunki hali ham arg'imizga suv kelmadi. Yaxshi shu yaqinimizda oqova suvlar bor ekan, o'shani olish imkoniyatimiz bo'lyapti. Suv tortish uchun generatorni ulab suv nasosiga suvni tortyapmiz. Ana bir tonnalik bochkamizni to'ldiryapmiz shunday qilib. Suvdan olib. Bugun mulchali egatlarimizga bodring ekib chiqyapmiz. Mulchali chuqurchalarga qo'yilgan ko'chatlarni tuproq bilan ko'mish imkoni bo'lmadi, shuning uchun shunchaki qo'yib chiqdik ko'chatlarni. Va mulcha bilan bog'liq noqulaylik tufayli ko'chat qo'yishdan oldin chuqurchalarga suv qo'ya olmadik. Oldingi holatlar singari. Chunki ko'chat qo'yishdan oldin suv quyadigan bo'lsak, chuqurchalar ko'milib buzilib ketishi ehtimoli bor edi. Bu holatda biz ko'chatlarni chuqurchaga qo'yib bo'lgandan keyin ustidan suv quyyapmiz. Suv quyish natijasida ichidagi tuproqlar ham salgina ko'chat atrofiga yig'ilib, ko'mish vazifasini ham o'tayapti. Shu shaklda mulchada ko'chatlarimiz ekilib ketyapti. Arig'imizga suv kelguniga qadar yomg'ir suvidan unumli foydalanib ekinga suv yig'yapmiz. Mana bu idishda yig'ilgan suvni bu bochkaga keyin o'tkazyapmiz. Shu yo'l bilan qisman mavjud muammomizni hal qilishga urinyapmiz suv bilan bog'liq. Ekinlarga havo berish juda muhim masala. Shu kunlarda havo biroz bulutli va yomg'irli bo'layotganligi uchun isitilmaydigan issiqxonalarni ichimcha isimadi deb ochmaslik masalasi ko'tarilishi mumkin. Bu narsa issiqxonadagi holatga bog'liq. Agar issiqxonangizda namlik
va yerdagi zaxlik biroz baland bo'lsa, yomg'irli havoda ham shamollatish kerak. Nam havoda shamol aylanib turmasa, ekinlarga shu chirish kasalliklari hujum qilishi mumkin. Bugun sal quyosh chiqqanligi uchun issiqxonalarimizni bir chekadan og'zini ochdik, shamol kirsin deb bir tarafdan. Kecha 8-mart kuni ochmagandik. Bizda tuproqda zaxlik baland bo'lmaganligi uchun va ichida nam yuqori bo'lmaganligi uchun unaqa xavfli emas. Ochilmasa ham havo juda yomg'irli bo'lganda. Ekinlarni ekkandan keyin qachon oziqlantirish lozim? Odatda ko'chatlar yerga ekilgandan keyin 2-3 kundan keyin jon suvi beriladi va undan keyin oziqalar beriladi. Tagidan. Bodring tez yetiladigan ekin bo'lganligi uchun birinchi oziqani taxminan 7 kunlardan keyin bersak bo'ladi. Bulg'or qalampiri holatida esa 10 kunlardan keyin birinchi oziqani ostidan beriladi. Biz bodring ekkanimizga 4 kun bo'ldi. Endi shu kunlarda havo bulut va yomg'irli bo'layotganligi uchun to'g'risi jon suvini ham bera olmayapmiz, yer zaxlab ketmasin deb. Chunki bizning issiqxonamiz isitilmaydi. Hozircha nami yaxshi. Shu sababli 2 kundan keyin darrov oziqali suv berib yuboramiz menimcha. Hozir esa boshlanishiga shu barkdan tomirni rivojlantiradigan va stressga qarshi kurashtiradigan preparat beramiz. Stressga qarshi Bio 20 dorimizni yana 10-14 kundan keyin takrorlaymiz. Ekinni barkdan oziqlantirilayotganda nimaga diqqat qilish lozim? Ekinga bargidan dori sepilganda mana bunday suvlar yig'ilib qoladi bargida. Birinchi navbatda ularni qurishini ta'minlash lozim. Ya'ni oziqami yo zahar sepasizmi, nima bo'lishidan qat'iy nazar, barkning ustida suv bunday shimilmasdan qolib ketiladigan bo'lsa, barglarni dog' qilib qo'yishi mumkin keyinchalik. Shuning uchun ayniqsa namlik yuqori va havo bulut paytlarda sepiladigan bo'lsa, qandaydir havo aylanishini ta'minlab, kech tushguncha, ya'ni shudring ko'tarilguncha ekin ustiga sepilgan preparatlarni shimib olishini ta'minlash kerak. Odatda asosan azotli oziqalarni barkdan havo bulut paytida berishni tavsiya qilishadi. Chunki bu paytda barglarni kuydirish ehtimoli kam bo'ladi. Havo issiq paytda esa oziqlantirish ostidan beriladi. Mulchaga ekilgan bodringlarimizni holatini ko'rgani keldik hozir. Menimcha umumiy holati yomon emas. Garchi ekilgan ko'chatlar ustiga tuproq, mana bu yerga tuproq tortish imkoni bo'lmagan bo'lsa ham, shu suv bilan quyilgan tuproqning o'zi va suv natijasida tomirni yopishishi yetarli bo'pti ekinni o'zlashib olishiga. Mana ko'rinib turgandek tuproq tortilmagan, yarim ochiq yotibdi oldingi stakan o'rni. Bugun bularni ekilganiga 3 kun bo'ldi, mana 3 kunlik holati. Hozir bularga ham bargidan stressga qarshi va ildiz rivojlantiruvchi oziqa beramiz va keyingi rivojini kuzatib boramiz. Aytishlaricha, aslida stressga qarshi preparatlarni ekin ekilgandan keyin hamon izidan sepish kerak ekan. Bizniki sal kech qolgan bo'lsa ham, hechdan ko'ra kech yaxshi. Bugun bodringlarimizga tagidan birinchi oziqani beramiz. Hozir oziq aralashmalarini tayyorlayapmiz. 1 tonna suvga 1 litr gumat qo'shdik. 250 gram kalsiy silitra. Kalsiy silitrasi erish qiyin bo'lgancha alohida idishga yirib qo'yapmiz. 1,5 kilo MAP, ya'ni bu monoammoniy fosfatan deyiladi. Nomi bu yerda 61% fosfori bor. İlk suvlarda ko'proq fosforli o't berish tavsiya qilinadi. 1,5 kilo kaliy sulfat. Zamburug'li kasalliklarni oldini olish uchun Previkur preparatni analoglarini qo'shyapmiz. Bu ham 1 tonnaga 1,5 litr hisobida aralashtiriladi. Solingan o'tlarni bitta shu ketmon bilan aralashtiramiz. Birinchi bodring oziqasi mana. Bodring yetishtirishda yo'l qo'ygan birinchi xatomiz. Mulchaga bodring ekayotganimizda mana tuzuk ustiga bag'riga tuproq ko'molmovdik ekayotganda. Ekkanimizdan keyin hozir 4 kunmi? 5-chi kun o'tib, mana 5-chi kun bugun 4 kun o'tib, bodringlar yaxshi nam ola olmay so'lib qolyapti. Hozir zudlik bilan biz buni tagidan oziqali suv berib chiqamiz va ertaga mana ular ustiga tuproq yopib chiqamiz.
Yoksa ko'chatlarimiz qurib qolishi mümkün. Hozir o'zida ham bu ko'chatlar uchun stres hisoblanadi. 2-3 kunga rivojlanish orqada qoldi desek bo'ladi. Bugün kechqurun qor yog'ibdi. Endi gerçi shu kunlarda minus darajali sovuq kutilmayotgan bo'lsa ham ob-havo ma'lumotlariga ko'ra issiqxonadagi egetlerimiz üstüge barbir agrotola yop koyuşumuz gerek oladı. Her ihtimal şart. Zahirada turgan mana bu agrotolalarımızı bugün egetler üstüge yop koyamız. Agrotolalar ham 3-4 derece kamida soğukunu işleşge yordam beradi. Keçe mülçeli egetlerdeki bodringlarımızga su verdik. Mana taginam. Şimdi bugün tagiga tuproq uyib chiqyapmiz, ya'ni bag'riga tuproq solib chiqyapmiz. Chunki tuproq solmasak, kechagi videoda ko'ringandek, ekinlar ildiz olishga qiynalib, so'lib qolyapti. Bu tuproq yaxshi ovchi olishiga yordam beradi. Tuproqni mana pushtadan, ya'ni yuradigan yo'lakdan piyola bilan olib, tagiga kerakcha solinyapti. Sug'organdan keyin tuproqni solishimiz sababi birinchidan sug'orishga noqulaylik tug'dirmasin deb chuqurchaga suv quyish osonroq hamda tuproq qotib qolmasligi uchun bu qaysir ma'noda chopiq hisobida o'tadi. Bugun 19-mart, kecha ertalabga yaqin yoqqan qor hali mana bugun erimapti. Bir qismi qolgan. Bugun biroz kun quyoshli ama biroz salqinlik bor. Ob-havo ma'lumotlariga ko'ra, kecha kechqurun, ya'ni bugunga o'tar kechasi +1 daraja salqin bo'lgan. Bugun esa +2 bo'lishi kutilmoqda. Bugun sal quyosh chiqib turgani hisobiga issiqxonamiz ichi biroz ilgan, yaxshi. Shunga qaramasdan tunnellarimizni ochganimiz yo'q. Biroz salqin tufayli tunnellarimizni, ya'ni egatlarimiz ustini agro to'qimalar bilan, ya'ni agro tola bilan yopdik. Mana ustida agrotola, tagida plyonka. Egatlarimizdagi bodringlarning ahvoli holat yomon emas. Ichkarida issiq yaxshi. Faqat sal yorug'li kam bo'lgani uchun barglar ochar ekan. Bugun 20-mart, kechagi kungi 2 kunlik sovuq paytida egatlarimiz ustini yop qo'yodik agrotola bilan. Endi bugun sal havo iligani uchun ochmoqchimiz. Ana açıp çıkandan keyin ko'ryapmizki, bodringlarimizning umumiy holati yomon emas. Lekin salqin va namli havo, ya'ni yomg'irli havo baribir ta'sir ko'rsatgan. Ba'zi ko'chatlarimizda bo'g'inidan chirish boshlangan. Mana bu chirish holati. Bu juda jiddiy muammo. Bu holat ommaviy tus olsa juda ahvol chatoq. Ko'chatga sal yordam berish uchun tuproq uyib qo'yapmiz tagiga. Nam tuproq tepadan balki tomir chiqarib ketar. Ana yana bitta tupimizda shunaqa chirish holati. Chirishdan o'lish bu ayniqsa bodringlarga jiddiy muammo hisoblanadi. Biz bularga tezda chora ko'rmasak ahvol chatoq. Oldingi videoda aytganimizdek, ko'pkina bodringlarimizda bo'g'indan chirish holatlari kuzatilyapti. Shu tufayli hozir shunga qarshi chora qo'llayapmiz. Bodringlarimizga 10 litrga 25 gram hisobida Previkur preparatini va 10 litrga 10 gram hisobida kalsiy nitrat sepyapmiz. Mutaxassislarning aytishlari bo'yicha kalsiy nitrat ham ortiqcha namlikni quritishga yordam beradi. Shu o'rinda Previkur ham chirishga qarshi kurashda profilaktikada ko'mak beradi. Bizi kalsiyimiz granula shaklida bo'lganligi uchun uni issiqroq suvda, ya'ni qo'l kuydirmaydigan darajadagi issiq suvda eritib oldik va keyin 9 litr suvga aralashtirdik. Qo'llagan choramiz 2-3 kunda natija berib bermaganligi ma'lum bo'ladi. Ko'pkina zamburug'lik kasalliklarini oldini olishda yoki avjini susaytirishda to'g'ri havo berish muhim ahamiyatga ega. Zamburug'lik kasalliklarini oldini olish uchun, kamaytirish uchun faqat dorilarni ishlatilishi o'zi kifoya qilmaydi. Havo berishga ham yaxshi e'tibor qilish kerak. Bugun quyoshli havo bo'lganligi uchun biz ham shu ikki tarafdan havo beryapmiz issiqxonamizga
Çünkü aldığım videolarımızda etkenimizdeki çırış halatları kuzatılı yaptı badringlerde. Şu sebeple kullanılırken darlarımızda hoşum çarabıştı. Köprak hava birişki uğruna yapmız badringimizde. Arka tarafta hem bu taraftan tepeden hava açtık. Bu tedbir çirişke karşı kuraşımızda hoşumça yordam beradı deyip oylayımız. Mülçeli yegetteki badringlerimizde ıssalığı yetişmeyaptı. Badring ıssık sevadigen ekin hesaplanadı. Şunun için ben bu günlerde hava bulut ve salkın bol etken günlerde min biz tünel kılıp üstünü yapaylık. Min üstüge agro tola yapsakam. Soğuktan himoya kılıyapmız ama ıssıkını yeterlice temin almayapmız. Şu tüfeyle bana berglerin rengi aç. Ko'chatlar yaxshi rivojlana olmayapti. Mana barglar biroz bujmanganlari bor. Sarg'imtiroq barglari bor. Bularning barchasi shu sovuq ta'sirida. Biz qo'limizdan kelgancha harakat qilib parvarish qilyapmiz, ammo baribir issiq kunlar kelgandan keyingina asosiy avj ketadi. Ungacha o'sish sur'ati pastroq bo'ladi. Bugun 23 mart. Hava bulutli ve salkın buluşa karamazdan barbar istihona içindeki tünellerimizi açıp egetlerde sal hava aylanışını tamirlashga hareket kıldık. Sebabı içi istiqroq bo'lsin deb tünellerini açmasak yukarı namlik tufayli boğundan çırış avcalı yaptı. Aytganimizdek aldığı videolarda. Çırışını rivojlanishiga azgina to'sqinlik qilish uchun şunu kamaytirish uchun sovuq bo'lishiga qaramasdan üstünü açışga qaror qildik. Yoksa bu havada üstünü açmagan ma'qul edi. Hozir yomg'ir qorga aylanib boshladi. 2 kun oldin previkur va kalsiy nitratdan iborat aralashmamiz natija beryapti ekan. Uni biz chirishga qarshi deb sepdik. Sepgandan keyin barglar ustida shudring yig'ilmay qo'ydi. Demek dori ta'sir qilyapti. Bugün paga paga qor yog'ib yotibdi, birdaniga boshlandi. Yomg'irdan keyin ish qilib kechqurun havo javonaq sovuq bo'lmasin-da. Yaxshilab havo aylansin, chirish avjiga olmasin deb ochuvdik. Hozir zudlik bilan ustini yopamiz. Sovuqdan himoya qilish uchun avval plyonkani yopyapmiz, tunnel ustiga ustidan agro tolani yopyapmiz. Umid qilamizki, kechqurun kechqurungi sovuqdan yaxshi ushlashga yordam beradi. Istixonamizni istolmaganga yarasha hech bo'lmasam shu yaxshilab ikki qavat qilib yopib qo'yish bajara oldik xolos. Hozir faqat imkoniyatimiz shunga yetadi. Bugun havo bulutli va yomg'irli bo'lishiga qaramasdan biz bodringlarimizga ikkinchi suvni, ya'ni ikkinchi oziqlantirishni bermoqchimiz. Sababi istixonamiz ichida yer quruqligi yaxshi, ya'ni zaxligi baland emas, shuning uchun tagidan suv bilan oziqa bersak bo'ladi. Bodringning ikkinchi oziqlantirilishiga 2 kilo MKP, ya'ni monokali fosfat, amiakli selitra 1 kilo, gumat 1,5 litr qo'yishimiz mumkin edi, o'rniga 200 gram fulvin kislotasini qo'yadigan bo'lyapmiz. 150 gram kalsiy, 100 gram magniy va ildizini rivojlantirish uchun mana bu preparatdan 2 litr. Barcha o'g'itlarni bir joyga soldik mana. Oziqlantirishni bu safar tomchilatish tizim orqali beryapmiz. Hozir bodringlarimizga suv beryapmiz, ya'ni oziqali suv. Ko'rganingizdek, mana mulchan tagidan tomchilatish tizimi o'tgan. Faqat ba'zi holatlarda mana bu tomchilatish shlangasi tomirdan ancha uzoqda bo'lib qolgan. Shularni biz tomirga yaqinlashtirib chiqyapmiz. Mana teshilgan joylarini tortib, to'g'rilab chiqyapmiz. Anday qilib mana shlanglarni ildiz tagiga tortish orqali, joy yopishtirmasdan ma'lum bir masofa bilan tortish orqali o'g'itli oziqali suvni ildizga yetib borishini ta'minlayapmiz. Bodringlarimiz umumiy holati yomon emas, ammo
O'tgan safar bergan suvimiz baribir yetarlicha ularni qondira olmaganligi uchun barglar ja unaqa yayramagan. Bu safar sal to'yibroq chiqsa, nasib qilsa yayrab ketish kerak. Havo berish uchun kunduzi ochilgan tunnellar, issiqxona qay payt yopilishi kerak. Bu narsa havo sharoitiga bog'liq, ya'ni kun issiq bo'lgan paytlarda kechqurun 6-7 larda ham sekin yopsa bo'ladi, sekin salqin tushib boshlaganda. Bugun 10-mart va bu kunlarda havo yog'ingarchilikli bo'lyapti, faqat bugun sal quyosh chiqdi, ko'proq. Kecha ham yomg'ir yog'di. Hozir soat 3 bo'lishiga qaramasdan biroz havo salqinlab boshladi tashqarida, shuning uchun biz sekin yopib boshladik tunnellarni. Ya'ni yopayotganda issiqxonadagi issiqlik biroz mavjud bo'lishi kerak va tunnellarni ayniqsa yopib, ko'proq issiqlik saqlanib qolishiga erishish kerak. Chunki bu issiq bilan kechasi ma'lum bir paytgacha turadi ekinlar. Shu sababli yopish uchun obdan sovib ketishini kutmaslik kerak issiqxonaning ichini. Bodring parvarishida bizda hozir ikkita muammo turib qoldi. Bittasi shu havo salqin va namlik yuqori bo'lganligi uchun biz tunnellarni uncha ochmadik, havoja ko'p bermadik o'tgan kunlarda sovuq bo'lmasin deb. Shundan natijasida mana zambruqmi tegdi, bo'g'indan kirish bo'lyapti bodringlarda. Xabaringiz bor, o'shani to'xtatishga harakat qilyapmiz. Oldingi videolarda choralarni ko'rsatdik. Chunki chirish boshlanganda namlikdan uzoqroq bo'lish kerak, sal ekinni sergitish kerak bo'ladi. Endi uni ta'minlaylik desak, boshqa tarafdan mana egatlar qurib, ekin chanqa boshladi. Ya'ni hozir sug'oraylik desak, chirish kasali avjiga olib ketadi, sug'ormaylik desak, ekin solib qurib qolish xavfi bor. Natijada biz ekin rivojidan to'xtatmaylik deb yengil-yengil sug'orishga qaror berdik. Bu yilgi bahor biroz salqin kelishi ekinlarni rivojlanishiga albatta ta'sirini ko'rsatyapti. Ya'ni ayniqsa bodringlar sovuqqa juda sezuvchan, ta'sirchan bo'lganligi uchun mana sovuq ta'sirida barglar ocharib, sariqroq mana ranglar paydo bo'lyapti bu sovuq ta'sirida. Ya'ni bunday havoda ekinlar biroz qiynaladi. Biz issiqxonalarimiz isitilmaydigan bo'lganligi uchun biz qo'shimcha issiqlik ta'minlash bizda imkoniyati yo'q, tunnelni yopishdan tashqari. Bu holatda ekinlar sovuqni yengilroq o'tkazish uchun biz stressga qarshi epin preparatini sepib chiqyapmiz. Sovuq vaqtda har 7-10 kunda bu preparat sepilganda ekinlar sovuq stressidan osonroq o'tishiga yordam beradi. Egatlardagi bodringlarga yaxshilab razin solsak, quyidagi holat yuzaga chiqdi. Mana bu issiqxonani boshiga yaqin bo'lgan ko'chatlar sal zaifroq, kichikroq, yaxshi rivojlanmagan, sariqroq bo'lib turibdi. Issiqxonaning o'rtarog'ida joylashgan ko'chatlar esa yaxshiroq. Buni sababi shundaki, biz ekinga havo beramiz deb mana bu issiqxonaning burchagini ochardik va tashqaridan kirgan sovuq havo burchakka yaqin bo'lgan egatlarga shamol uradi. Shu tufayli issiqxonaning boshiga joylashgan mana bu egatlarda ekin zaifroq. Buni oldini olish uchun endi havoni pastdan emas, tepadan berishga qaror qildik. Natijada sovuq havoni ekinga to'g'ridan-to'g'ri ta'sir qilishini oldini olamiz. Bitta issiqxonani bu tarafidan tepasidan ochdik, ikkinchisini esa bu yoqdan ochdik. Bugun bodringlarimizni chopib boshladik. Bodring biroz o'sib yotib qolganligi uchun bulg'or qalampirga nisbatan biroz qiyin bo'lyapti chopish. Shu sababli chopayotganda hushyorlikni talab etyapti. Chopiq qilingan egatlarni darrov izidan arg'i ham olinib chiqyapti. Sababi palak o'sib ketgandan keyin ichidan arg'i olish ham ancha murakkab bo'lishi mumkin. Ekinni kamroq bezovta qilish sababli niyatida hozir darrov arg'i olib chiqilyapti. Chopiq qilingan egatlarni 1-2 kun yaxshilab tuprog'ining namini sergitib, yaxshilab quruguncha kutamiz va shu orqali ekinni qantaramiz. Qantarishdan maqsad ekinlarni yaxshilab chanqatib, ildiz tizimini yaxshilab shakllanishiga yordam berish.
Egatlarda arıq açış jarayonu. Arıq açılayotganda hushyor bo'lib ekinni bir chekkaga ko'tarib olinadi, sindirib qo'ymaslik uchun. Mana ochilish jarayonida ekin tagiga biroz-biroz tuproq bag'riga uyilib ketadi. Bulg'or qalampiri singari tikka o'sadigan ekinlarda osonroq arıq açış. Mana bodringlarda qiyinroq, sababi palak sekin yotib boshlaganligi uchun uni bezda qilmasdan iloji boricha kamroq urintirib ochish kerak bo'ladi. Arıq ochilayotganda muhimi tomir ochilib qolmasa bo'ldi, to'g'ri ochilishi majburiy emas. Ancha kunlardan beri havo bulut bo'lganligi uchun bodringlar ham o'sha bulutli havoga moslashib qolgan. Natijada bugun birdaniga quyosh chiqqandan keyin barglari qovjirab, so'lib juda qiynalib qoldi. Endi bundan buyog'iga quyoshli kunlar bo'lib ketadigan bo'lsa, 1-2 kunda sekin moslashadi quyoshli kunga. Bu holat ham ekinlar uchun stressni bir turi hisoblanadi. Xuddi sovuq stress singari issiq stressiga ham osonroq o'tkazish uchun bu stressni antistress preparatlar ishlatiladi. Bugun sal quyosh tig'i qaytgandan keyin umumiy oziqa manbayi hisoblangan va issiq paytda stressga qarshi kurashishga yordam beradigan Bio 20 preparatimizni ikkinchi marta bargidan sepamiz. Birinchi marta 16-17 kun oldin sepuvdik. Bu yil ancha suv masalasida bizga sinovli yil bo'ldi. Arqa hali ham suv kelmaganligi uchun kecha bodringlarga toshib har bir egat boshidan shlang qo'yib suv quyildi bitta-bitta. 2 kun oldin juda qattiq chanqaganligi uchun ustidan yomg'irlatib suv quyiladi mana, qatqaloq bo'lib qoldi shuning natijasida. Yomg'irlatib quyilganligi uchun baribir to'yib suv icha olmagan ekan va ko'pga bormadi buni. Yana bir chanqashi. Keyin kecha bir qism suvni o'zimizning mashinada toshib qolganini sotib olib 7 tonnalar suv quyildi bilishimcha. Endi sal suv qanoatlantiribdi shekilli, biroz rivojlanish bor. Endi bundan buyog'i suvni yetkazib berish kerak. Sababi bodring suv bilan bo'ladi. Arig'imizga tezroq suv kelsin-da endi. Bu yil bodringlarimizning barglari negadir mana bunday tikan-tikan bo'lib qolyapti. Biz tushunmadik, nima sababdan bu? Parvarishda qandaydir xatolikka yo'l qo'ydikmi? Yo o'zi bu bodring navi shundaymi? Birinchi marta ekyapmiz-da bu navni chunki. Kimdir ildizi yaxshi ishlamayotgan bo'lishi mumkin deganday qildi, ammo nazarimizda ildizi yomon emas. Yo biz bergan o'g'itlar bilan bog'liqmikan acaba? Siz nima deb o'ylaysiz bu masalada? Fikrlaringizni yozib qoldirsangiz xursand bo'lamiz. Biz bu yil bodringlarimizni bir qismini xandakli usulda ekdik, ikkinchi qismini xandaksiz usulda ekdik. Xandakli usulda ekilgan bodringlarni egatlarini tagida go'ng bor, shunday kovlab ekkandik. Buni oldingi videolardan ko'rishingiz mumkin. Mana bu yerdagi xandaksiz usulda ekilgan bodringlar, buning tagida go'ng yo'q, shunchaki yerga ekilgan, sal yerni ko'tarib. Shu sababli bular orasida sezilarli farq bor. Xandakli usulda ekilgan bodring egatlarining tagida go'ng bo'lganligi uchun taxminan bir 25 cm. Bu yer tagidan kelayotgan zaxni izolyatsiya qiladi, ushlab qoladi va tomir nisbatan illiq sharoitda turadi. Shu tufayli bu egatlardagi bodringlar ancha rivojlanishi yaxshi. Oddiy yerga ekilgan bodringlar ortda qolyapti rivojlanishi, chunki yer sovuqlik qilyapti. Mana bu yerga ekilgan bodring qarang, kaltaroq. Bu esa xandakdagi ancha yaxshi.